davlat soliq qo'mitasi fiskal instituti huzuridagi toshkent davlat texnikumida korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi Galdagilar lavhamiz shu haqda. to'qqizinchi dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuniga bag'ishlangan aksil korrupsion haftaligi doirasida o'tkazilgan mazkur tadbirda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi va toshkent shahar prokuraturasi mas'ul xodimlari texnikum professor o'qituvchilari o'quvchilar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi qayd etilganidek tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarning korrupsiya haqidagi bilimlarini mustahkamlash korrupsion huquqbuzarliklar yuzasidan xabardorligini oshirish ushbu illatga qarshi kurashishda faolligini kuchaytirishdan iborat ayni maqsadda toshkent shahar soliq boshqarmasi tomonidan yosh ishtirokchilar uchun korrupsiyaning nechog'lik xavfli illat ekanligiga oid qator bannerlar tayyorlandi shuningdek korrupsiya jamiyatni yemiradi korrupsiya salbiy illat pora eng yomon chora kabi mavzularda roliklar namoyish qilindi bir oyda bir marta o'quv seminarlar bo'lib o'tadi dars darschalarimizga ham shu korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha o'quv dasturlari kiritilgan bugun o'quvchilarimiz judayam o'ziga kerakli bo'lgan motivatsiya rossiyani oldi desam mubolag'a bo'lmaydi chunki kelajakda bizning bitiruvchilarimiz soliq organlarida ishlashadi biz bunday tadbirni yil davomida tashkil etish niyatimiz bor tadbir yakunida mazkur illatga qarshi kurashishda nafaqat davlat organlari balki barcha fuqarolar ayniqsa yoshlarning tashabbuskorligi faolligi zarurligi qayd etildi ana shundagina korrupsiyaning oldi olinadi davlatimizning jahon hamjamiyati oldidagi nufuzi oshadi xalqimizning turmush farovonligi yanada yaxshilanadi